Shu bola yig'lasa bo'lmaydi, ko'tarolmaymanda asablarim. Yig'lama, yig'lama, ketyapman. Voy, ketyapman deyapman. Eshikni kim ochdi? Bolani o'zi o'ziga keltirib qo'y deyapti. Bola qani? Bola qani bola? Bola jiyan. Jiyan qani? Bu yerda yopiq. Pastga qanaqa tushib oldi bu? Aka. Yig'lama, yig'lama. Charchaganman men, kuni bilan ishda bo'lganman. Senga kelib kechasi bilan qarashim kerak. Ayim bilan dadam menga o'zi pul beramiz, pul beramiz dedi. Hali kartamga pul tashlashmadi. Yotma aka. Nima yana? O'yinchog'ini qo'yib berishga. Qaysi o'yinchoq qo'yib beray? Mana uni qo'yib beray. Ma. Yoqmadi bu o'yinchoq. Mana jijini qo'yib beray, jijini. Sen haqiqatda kuydirgi ekansan, ha? Mushuydimi? Ha, ana mushuydi ekan. Bo'ldi. Eshikni yopamiz, uxlaymiz. Ikkinchi kun boshlandi. Meni jiyanim qani? Ha, jiyanim mana, ha, televizor ko'ryapti. Maza qilyapsanmi, ha? Bolajonga qo'yib beraymi? Ha, o'zi bolajonda ekan-ku. Televizorga qara, nima menga qarayapsan? Mana shunaqa jiyaninglar yo'qmi sizlarda ham? Kuydirib yuboradi. Turishi o'zi kuydirgida. Sutni berishim kerak ekan. Холодильник da har doimgidek sut. Nima yopilib qoldi hozir? Sut mana shu yerda edi-yu hozir. Topishim kerak ekan sutni endi. Ha, mana. Mana. Ochildi eshik. Qani jiyan? Sen televizor ko'rib o'tiruvding-ku, yurishni bilasan-da shunda, to'g'rimi? Cho'ta bu qanaqadir bir необычный jiyanda bu. Kuydirgi jiyanda, ye. Bu har doimgidek. Mana shu yerda o'tir jim, ketib qolmay tur. Mana bu ishtoningni olaman, qara. Olaman, ketma. Qani yashin tezligida olaman. Qani 1 2 3. Voy, mana shu yerda turib tur jiyan. Ishtoning qochdi. Ha, yaxshi o'tiribsan ekan-a. Ana, boramiz, uxlaymiz. Unaqa menga ko'zingni olaytirib qarama. Senga quyoncha haqida ertak o'qib beraman. Umid qilamanki, o'ta tez uxlaysan. Bizni kuydirgi jiyanimiz quyon yoniga keldida, "O quyon" dedi. "Nimaga" dedi, "yomg'ir ko'p yog'yapti" dedi. Quyon aytdi. Yig'lama, yig'lama, yig'lama. Ertak eshitgisi kelmayapti ekan.